alaykum. Mana Xudo xolasa bugun yangicha menyu. Bunaqa ovqat qilib yemasa ham bo'lmaydi. Biz ishda bo'lib kafe-mafelardan ham qolishmaydi. Minigina kafechamiz bor bizni. 8 kishiga mo'ljallangan. Shu yerda sekin tayyorlanadi. Tovuq go'shti, ustiga mayonez surtamiz ozgina. Kartoshka. Video davomida ko'rib olasizlar. Kartoshkalarimizni bunaqa qilib to'g'rab solishni boshladik. Xudo xolasa mazasi zo'r chiqadi degan umiddamiz. Biz endi o'rmonda yurganimiz uchun kafelarga borish hozircha havas, orzu. Shaharga chiqilsa keyin. Chesnoklarni soldik, kartoshkalar soldik endi. Tevasiga luk solamiz. Luklarimiz sovoldik. Ukrop solamiz, kashnish, zelenlar. Tapga ko'ra talgasiga ham solib chiqamiz tevasiga. Bitga ajoyib taom bo'lishiga ular ta'mini yeb baho berishadi.